Sobiq FIFA rasmiysi 9 yil qamoq jazosiga hukm qilindi. Tafsilotlar bilan Mehribon. AQSh sudi Janubiy Amerika futbol konfederatsiyasining sobiq rahbari Juan Angel Napoutni pora olganlikda aybdor deb topib, 9 yil qamoq jazosiga hukm qildi. 60 yashar Napout ustidan chiqarilgan hukmni o'qigan federal sudya Pamela Chen, shuningdek Napoutni pora sifatida olingan 3 million dollarni qaytarib berish va 1 million dollar jarimaga ham hukm qilgan. Bu haqda federal prokuror Richard Dahoniu e'lon qilgan bildiruvda shunday deyildi. Napoutga chiqarilgan hukm hamda boshqa yuqori lavozimli futbol rasmiylari muvaffaqiyatli ravishda javobgarlikka tortilgani futboldagi korrupsiyaga zarba bo'ldi. Mazkur holat sportdagi firibgarlik hamda poraxo'rlikni nazorat qilishni davom ettirish lozimligini ko'rsatadi, deyiladi prokuror bildiruvida. Napoutning advokati elektron pochta orqali tabiiyki 9 yillik qamoq hukmidan xavfsalamiz pir bo'ldi. Hakamlar hay'ati verdiktini ham, sud hukmini ham apellyatsiya qilamiz, deya yozdi. Napout 2007-2014 yillarda vatani Paragvay Milliy futbol federatsiyasiga yetakchilik qilgan. 2014 yilda esa Janubiy Amerika futbol federatsiyasi bo'lmish CONMEBOL yetakchisi etib tayinlangan. 2015 yilning martida FIFA vitse-prezidenti lavozimini egallagan Napout 2015 yilning dekabriga kelib, tashkilotdagi korrupsiya mojarosi doirasida qo'lga olinishi ortidan bu lavozimni tark etdi. O'tgan dekabrda hakamlar hay'ati uni reket bilan shug'ullanish hamda bank orqali pul yuborishda firibgarlikka qo'l urish uchun til biriktirishda aybdor deb topgandi. Napout Braziliya futbol federatsiyasining sobiq yetakchisi Juze Maria Marin bilan birgalikda sudlandi. O'tgan haftada Marin 4 yil qamoq jazosiga hukm qilindi. Uchinchi ayblanuvchi perulik sobiq futbol rasmiysi Manuel Burga esa aybsiz deb topildi. 2015 yildan beri AQSh prokurorlari FIFA'dagi poraxo'rlik mojarosi bo'yicha tergovga 40dan ochiq shaxs va tashkilotni jalb qildi. Bunga qadar ular orasidan Napout, Marin va Burga sudlandi xolos. Ayblov e'lon qilingan kamida 24 shaxs aybiga iqror bo'lgan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra FIFA rasmiylari futbol o'yinlarini efirga uzatish va ular davomida reklama ko'rsatish bilan bog'liq xila nayranglar yordamida 200 million dollardan oshiq pora olgan. 2014 yilda matbuotga sizdirilgan Paradis Papers deb nomlangan hujjatlar tufayli Napout qo'lga kiritgan poralarni yashirish uchun Bagama orollarida shirkat ochgani ma'lum bo'lgandi. So'ngra u rafiqasi nomiga ochilgan bank hisobi orqali mablag'larni avval Shvetsiyaga, so'ngra Paragvayga yuborgan. Prokurorlarning aytishicha, Marin ham, Napout ham shaxsan o'zi millionlab dollar qiymatga ega pora olgan.